Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali buyrakni ishdan chiqaruvchi 15 odatni sizlarga aytib o'tamiz. Demak, 1. Shakar saqlovchi gazli ichimliklarga o'chlik. Yaponiyaning Osaka universiteti xodimlari o'tkazgan tadqiqot natijalariga ko'ra, kuniga 2 yoki undan ko'p marta gazli ichimlik ichish buyrak kasalliklari rivojlanishiga olib kelar ekan. 2. Chekish. Chekish yurak qon tomirlari sklerozini keltirib chiqaradi. Qon tomirlarining torayishi va qotib qolishi esa barcha organlar kabi buyrakning ham qon ta'minotiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. 3. B6 vitaminining yetishmasligi. Sog'lom ovqatlanishga rioya etish buyrakning yaxshi ishlashida katta ahamiyatga ega. Merlend universiteti tibbiyot markazida o'tkazilgan tadqiqotda B6 vitamini yetishmasligi buyrakda tosh paydo bo'lishiga sabab bo'lishi aniqlangan. 4. Jismoniy kam harakatlik. Jismoniy mashq buyrakni himoya qilishning yana bir sinalgan usuli. Umuman olganda sog'lom vazn buyrakda tosh to'planishi imkoniyatini kamaytiradi. 5. Magniy yetishmasligi. Agar siz yetarli miqdorda magniy qabul qilmasangiz, organizmga kalsiy singmaydi. Bu esa o'z navbatida kalsiyning buyrakda tosh ko'rinishida qotib qolishiga olib keladi. 6. Uyqu buzilishi. Biz tungi uyquni yaxshi ko'ramiz. Buyragimiz ham mana shu paytda dam oladi. Ma'lumotlarga qaraganda, uyquning doimiy ravishda buzilishi buyrak kasalliklarini keltirib chiqarar ekan. 7. Yetarli miqdorda suv ichmaslik. Buyrak o'z faoliyatini yaxshi amalga oshirishi uchun yetarli miqdorda suv ichishingiz kerak. Agar yetarli miqdorda suyuqlik qabul qilinmasa, qonda toksinlar yig'ila boshlaydi. AQSh milliy buyrak fondi kuniga 12 stakan suv ichishni tavsiya etadi. 8. Qovoqning o'z vaqtida bo'shamasligi. Tabiiy ehtiyojlarni o'z vaqtida amalga oshirish kerak. Qovoqda peshobni ushlab turish organizmga nisbatan yomon munosabatdir. Agar bu holat uzluksiz davom etsa, buyrakdagi peshob bosimi oshib ketadi. Natijada buyrak yetishmovchiligini ham keltirib chiqarishi mumkin. 9. Natriy miqdori oshib ketishi. Tuz organizm uchun juda muhimdir, biroq uni belgilangan cheklovga ko'ra iste'mol qilish kerak. Tuzni haddan tashqari ko'p qabul qilish qon bosimini oshiradi va buyrakdagi bosimni kuchaytiradi. 10. Haddan oshiq kofein. Kofein alkogolsiz ichimliklarda uchraydi. Kofein ta'sirida qon bosimi o'ynab, ya'ni o'zgarib turadi. Buyrak esa bu holatdan arz etishni boshlaydi. 11. Og'riq qoldiruvchi vositalar. Biz qancha ko'p dori-darmon qabul qilsak, farmatsevtika preparatlarining 2 darajali ta'sirini shuncha oshiramiz. 12. Zarur dori-darmonni rad etish. Yuqori qon bosimi va diabet bu hayot tarzi va noto'g'ri ovqatlanish natijasida kelib chiquvchi kasallik. Agar siz bu 2 kasallikning biri bilan kasallangan bo'lsangiz, buyragingizni himoya qiling, ya'ni zarur bo'lgan dori-darmonlarni o'z vaqtida qabul qiling. 13. Haddan oshiq oqsil. Ratsiondagi oqsil miqdori oshib ketishi buyrakka zarar yetkazadi. Oqsilni hazm qilolmaslik kelib chiqadi. Oqsil qancha ko'p bo'lsa, buyrakka shuncha og'irlik tushadi. 14. Infeksion kasalliklarni davolamaslik. Gripp va shamollash kasalliklarini yotib qolguncha o'tkazib yuborishga olib kelmang. Tadqiqotlarda dam olish va tegishli davo tadbirlarini amalga oshirmaslik buyrak kasalliklarini keltirib chiqarishini ko'rsatgan. 15. Alkogol iste'moli. Alkogolda mavjud bo'lgan toksinlar nafaqat jigar, balki buyrak uchun ham zararlidir. Amerika buyrak fondi ma'lumotlariga ko'ra, buyrak kasalliklaridan qochishning usullaridan biri alkogoldan uzoqroq yurishdir. Hozircha shular. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.